2009 yilning may oyida O'zbekiston Markaziy banki va Visa kompaniyasi o'rtasida o'zaro hamkorlik to'g'risida memorandum imzolangan edi. O'tgan vaqt davomida tomonlarning sa'y-harakati sababli yurtimizda elektron to'lovlar tarmog'i kengayib bormoqda. 2019 yil mobaynida davlatda barcha bank xizmatlarini qabul qiladigan 180 mingtadan ziyod terminal o'rnatildi. Visa kartalarining ham ushbu terminallarda qabul qilinishi biz uchun muhim ahamiyatga ega. Ekonomist nashrining reytingi bo'yicha O'zbekiston yil davlati deya e'tirof etildi. Moliya bozoridagi bunday ulkan oldinga tashlangan qadam ushbu jiddiy va o'rinli mukofotning bir qismiga aylandi. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, moliya sohasidagi bu ijobiy o'zgarishlar O'zbekistonda turizm sohasini rivojlantirishga ham ko'maklashadi. Chet elliklar O'zbekistonga kelganida avvalgidek qayerdadir pul yechib, valyutani almashtirish haqida qayg'urishmayapti. Ular har qanday savdo amalga oshiriladigan joyga kelib, bemalol odatdagidek pul to'lash imkoniyatiga ega. Lekin davlatimizda hali o'z yechimini kutayotgan bir qator masalalar ham bor. Ulardan biri aholining moliyaviy bilimdonligini yanada oshirishdir. Odamlar kartalardan foydalanishni biladi. Lekin ko'pincha yangi mahsulot va yangi xizmatlar qiyinchiliklar tug'dirishiga guvoh bo'lamiz va avval bo'lmagan firibgarlik kabi holatlar ham paydo bo'ladi. Shu kabi holatlarning oldini olish maqsadida sheriklik doirasida O'zbekiston to'lov tizimini yanada takomillashtirish bo'yicha bir qator loyihalarni amalga oshirish rejalashtirilgan.